Assalomu alaykum, men G'anisher Mahmudov. Bugundan boshlab sizlar bilan Milliy 24 ta milliy mavzularda gaplashamiz. Har bir xalqning o'zligiga, tarixiga, ruhiga xizmat qiluvchi boy merosi bor. Bizning milliy merosimiz esa qadimiy urf-odatlarimiz, an'analarimiz, hayotimizni go'zal qiluvchi, qalbimizga chuqur ildiz otgan qadriyatlardir. Lekin so'nggi yillarda hayot tezlashdi, texnologiyalar rivojlana boshladi. Shu bilan birga biz ko'plab qadriyatlarimizni, urf-odatlarimizni asta-sekin unutib boryapmiz. Balki ko'pchilik bularni o'zgarish deb bilar, ammo men bunday deb o'ylamayman. Urf-odatlar bu nafaqat o'tmish, balki kelajak uchun bizga yo'l ko'rsatadigan porloq chiroqdir. Bugun men sizlar bilan birga o'ylamoqchiman. Qaysi milliy urf-odatlarimizni qayta tiklashimiz kerak? Misol uchun, qo'shnichilik madaniyati. Ilgari har bir qo'shni oilani o'z oilamizdek ko'rardik. Qiyin paytlarda yon qo'shnidan yordam so'rash tabiiy hol edi. Hozir esa qo'shni kimligini bilmaydigan, bir-biri bilan aloqa qilmaydigan jamiyatga aylanib qoldik. Bu aloqalar tobora yo'qolib boraversa, biz qanday xalqqa aylanamiz? Yana bir urf-odat katta-kichikni hurmat qilish. Bu nafaqat so'zlar bilan ifoda topardi, balki qalb bilan his etilar edi. Yosh bola har doim kattalarni e'zozlar, ularga hurmat ko'rsatardi. Bugun bu madaniyat sustlashib, ko'pincha e'tibor bermaslikka aylangani achinarli holat. Bundan tashqari, ota-onalarga xizmat qilish, ularga mehr-oqibat bu urf ham qaytib kelishi zarur. Chunki ota-onalar bizni hayotimizning poydevori, bizga hayot yo'lini ko'rsatgan odamlar. Ularga hurmat va e'tibor har bir insonning eng muhim burchi hisoblanadi. Shuningdek, milliy bayramlarimiz, marosimlarimiz, Navruz va yana shu kabi bizni birlashtiruvchi, milliy ruhimizni uyg'otuvchi qadriyatlar. Ularni unutish o'zligimizni unutishdir. Azizlar, bugun biz milliy urf-odatlarimizni faqat yodda emas, amalda ham tiklamas ekanmiz. Oilamizda, mahallamizda, qalbimizda yana o'sha mehr-oqibat, hurmat va saxovat qaytib kelmaydi. Biz avlodlardan avlodlarga yetkazadigan boylik bu milliy urf-odatlarimizdir. Ularni saqlab qolmasak, kelajak avlod bizni qanday esga oladi? Shuning uchun har birimiz o'zimizdan boshlaylik. Qo'shnilarimizga mehr ko'rsataylik, kattalarni hurmat qilaylik. Ota-onamizga e'tiborli bo'laylik, milliy bayramlarimizni birga nishonlaylik, qadriyatlarimizni asraylik. Xo'sh, siz yana qanday milliy urf-odatlarni qayta tiklashni istaysiz? Fikringizni izohlarda yozib qoldiring. Balki sizning birgina fikringiz ertangi kun uchun ulkan qadam bo'lishi mumkin. Unutmang, urf-odatlarimiz bu bizning ruhimiz, bizning tariximiz, bizning kelajagimizdir. Befarq bo'lmang. Milliy 24 bilan birga o'zligimizni unutmaslik uchun harakat qilaylik.